Farzand dünyaya kelgandan keyin asosan uning tarbiyasi bilan onalar shug'ullanadi. Tarbiya so'zini biroz noo'rin ishlatdik. Tushunarli qilib aytganda bolaga qarash bilan onalar, onajonlar shug'ullanadi. Yosh bolaning injitligi, uni yuvib, tarash, ovqatlantirish kabilar asosan ayollarning ishi deb erkaklarni ongiga singib qolgan. Shu sababli yosh bola bilan bir o'zi yolg'iz qolgan erkak gangib qoladi. Aniqrog'i qo'rqib qoladi. Nima qilsam ekan yoki nima qilish kerak kabi savollar uni xayolini umuman tark etmaydi. Turfa olam hozir sizga otalar, ya'ni erkaklar ham bolaga ayollar kabi qaray olishini namoyish qilib beryapti. Bu degani ular bu borada ayollardan ustun degani emas albatta, ammo bir kun, bir soat yoki bir hafta bo'lsa ham bu ish qo'lidan kelishi mumkin. Bu har bir oilali, xususan farzandli bo'lish baxtiga muyassar bo'lgan erkakning qo'lidan keladi. Buning uchun xohish bo'lsa bo'lgani, gohida esa vaziyat shuni taqozo etadi. Psixologlarning tadqiqotlari shuni ko'rsatadiki, ota, ya'ni erkak ko'proq tarbiyalagan qizcha yoki o'g'il bolaning fe'l-atvorida ko'pincha qat'iyat va matonat sezilib turarkan. Ayol, ya'ni kim ona tarbiyasida ko'proq bo'lgan bolalar esa yuqoridagidan nisbatan yumshoqligi bilan farq qilar ekan. Ayol va erkakning bola tarbiyasida teng ishtiroki bolani ruhan tetik va qo'rquv, qiyinchilikni tez bartaraf eta oladigan bo'lishida asosiy omil bo'lib xizmat qilar ekan. Ota-onadan birining bola tarbiyasida ishtirok etmasligi yoki bolaga kam vaqt ajratishi bolani tez tushkunlikka tushadigan insonlar qatoriga qo'shib qo'yar ekan. Bu fikrlarni to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini baholashni sizdan so'rab qolamiz.